Toshkent viloyatida ikki Isuzu ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida bir kishi halok bo'ldi. Toshkent viloyati Quyi Chirchiq tuman Tinchlik mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi To'ytepa yangi yo'l yo'lining 52-kilometrida ikki avtobus ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Deb xabar bermoqda Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati. Qayd etilishicha voqea bugun 8-noyabr kuni soat taxminan 7:00 sodir bo'lgan. Yangiyo'l tumanida joylashgan Kamolat Trans MCJ'ga qarashli Isuzu haydovchisi AA boshqaruvidagi avtobus bilan Toshkent shahar Uchtepa tumanida joylashgan Asian Baby Textil MCJ'ga qarashli Isuzu haydovchisi JB quvib o'tish qoidasini buzishi natijasida avtobuslar bir-biriga tegib, JB boshqaruvidagi avtobus yo'lning qatnov qismidan chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Oqibatda 43 yoshli yo'lovchi IB olgan tan jarohati bilan Quyi Chirchiq tumani markaziy shifoxonasining jonlantirish bo'limida vafot etgan. Shuningdek, qolgan bir nechta fuqarolarga Oqqo'rg'on tuman markaziy shifoxonasi va Quyi Chirchiq tuman markaziy shifoxonasida birinchi yordam ko'rsatilib, tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan. Hozirda ularning bir nafari davolanish uchun tibbiyot bo'limiga joylantirildi. Qolgan barcha fuqarolar salomatligida muammo bo'lmaganligi sababli kasalxonadan javob berilgan. Kerakaki nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinangiz o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalaringizga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Prezident hokimlarga topshiriq va 2 kun muhlat berdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kecha 7-noyabr kuni joriy yilda davlat budjetiga tushumlar prognozi ijrosini ta'minlash, tadbirkorlik va kichik biznesni joylarda yanada rivojlantirish uchun qo'shimcha imkoniyatlarni aniqlash va ishga solish bo'yicha ko'rilayotgan choralar samaradorligi hamda bu boradagi dolzarb vazifalarga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi o'tkazgani haqida xabar bergandik. Prezident hokimlar 50% ish vaqtini yangi kichik biznes subyektlari tashkil etish va ishlayotgan tadbirkorlarning muammolarini aniqlash hamda hal etishga sarflashi lozimligini ta'kidlab, juda ko'p rahbarlar bunga befarqlik va mas'uliyatsizlik bilan qarab kelayotganini keskin tanqid qildi. Buni O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalariga kelib tushgan 26 mingta murojaatning deyarli yarmi bevosita tuman darajasida hal qilish mumkin bo'lsa-da, muammolar joyida yechilmagani uchun fuqarolar yuqori idoralarga murojaat qilishga majbur bo'layotgani ham yaqqol ko'rsatib turibdi. Bunday holatlar Samarqand, Toshkent, Xorazm, Andijon, Jizzax, Qashqadaryo viloyatlarida ancha yuqori. Shuning uchun barcha viloyat va tumanlar hokimlari 2 kun muddatda tadbirkorlarga murojaat qabul qilishi bo'yicha ko'rsatma berildi. Murojaatda tadbirkorlar oldida bundan keyin hech qanday to'siqlar bo'lmasligi, hududdagi barcha rahbarlar ularga yaqindan ko'makchi bo'lishi, har kuni doimiy ravishda tadbirkorlar masalalari bilan shug'ullanishi to'g'risida hokimlar shaxsan kafolat beradi. Murojaatning bosh mazmuni hamma narsa tadbirkor uchun ekanligini xalqimizga yetkazishdan iborat. Shuning uchun murojaatni ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar va aholi gavjum joylardagi bannerlarda e'lon qilib, unda hokimlar, sektorlar va mutasaddi idoralar rahbarlarining telefon raqamlari ham ko'rsatilishi shartligi belgilandi.